2,5 millionlik набор imizni 5 million 900 ming so'm aytib berdik. Доставка miz Yangiariq tumanidan Nodirbek aka bo'ladi. Nodirbek aka vaqtli bo'ldi, tabriklaymiz. Rahmat. Vaqtli, xudo xohlasa, Rahmat. Prezident bo'lsin. Yaxshi inson bo'lsin. Nechik baholar yoqdimi, Nodirbek aka? Baholar ajoyib, ko'nglimizdan oldilar. Do'konchilar ham katta rahmat. Xudo Ular ham xohlasa savdolarni beraversin bundan keyin ham. Подарка lar ham bor Bor, olganlar bor. ichida. Доставка larimiz, так bonuslarimiz, Доставка lar baholarimiz bor, hammasi bonuslar. Законный. Chiroyli aytib, Nodirbek akamni vaqtini taxlab keling. 52 ketsa kelaverasizlar. Men ham shuncha yerni aylanib ko'rdim. Oxiri saylab o'sha 52 ketsa kelib shu yerda ma'qul bo'lgan narsa. Выбор katta. Shaylab shaylab olaverasizlar. Hamma narsa ko'nglingizda edin bo'ldi, xudo xohlasa. Ko'ngildagi bo'ldi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, Nodirbek akam vajlarni chiroyli aytib taxlab beramiz. Доставка lari, bonuslari bo'ladi. Mahsulotlarimiz, выбор larimiz ko'p. Biz endi ko'chada video olamiz. O'zi do'konimizni ichida kirsangizlar, do'konimiz ichida hamma narsa bor. Asli endi biza ketatirganda haqiqiy vajlarni, ya'ni aldab saldab video olamiz, haqiqiy bor narsani olamiz. И narxini aniq aytamiz. Yine olgan klientimiz bugun video olib turibmiz. Xudo xohlasa, Nodirbek aka yetirib beramiz. Nodirbek aka 5 to'ylar 10 bo'lsin, xudo xohlasa. Asa ketdi доставка.